Ko'ring. Mana ushlang aka. Keyin Akamiz. gap bor Men sizda. hozir uradi bu. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Telefoningizdan bitta telefon qilib olsam bo'ladimi? Gaplashyapman, aka. Hozir senga emas. Keyin gaplashasiz-da. Gaplashyapman, aka, telefonda. Kibirmisiz? Yo'q, nimaga? Meni telefonim yo'qda, bitta oshnama telefon qilib olishim kerak. Shuna bitta telefon qilib olay. Gaplashyapman, aka. 5 minut Odamdan kutasizmi? yo 5 minut kutmas, odamdan yaxshi qoladida, 1 minut kutib tur desangiz bo'ladi, aka. Bir telefon qilayin deb iltimos qilyapman. Hop, Men ham kim- bu yerga hozir ayting, mehmon nomerni keldim. ayting, telefon qilamiz. Yo'q. Mana mashina tomonga qo'ysam bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Siz ushlab turing, men o'zim esimga keladi, telefon Yerga ushlasam. qo'yavering. Aka, bu ichadigan narsada. Yo'q, pastga qo'yavering. Yo, qo'lingizda turaversin. Bo'lsam berib turing, telefonni eslab, unaqa telefon qilib olay men. iPhone'mi, aka? Ha. iPhone ishlatasizmi? Hmm. Aka, bir minut siz ushlab turing. Iltimos, odamni yaxshi qilibdi. Shatot suvlari, dashqat hamma joyda bor. Ichganmisiz? Dashxatmi? Dashqat ichganmisiz? Ha, tezroq qo'ying. Alo. Nimaga? Mana, vahima qilmang. Aka, men tushunasizmi nima bo'lganini? Odamlar qarayapti, normal gaplashing, chetga o'tir. Yo, nimaga sen meni taylab ketyapsan hozir? Marjon, nimaga meni taylab ketyapsan? Sevgimiz uchun kurashasanmi, yo'qmi? Yo, sen nima darding bor hozir? Qimmat mashinmi, aka? O'zingizni bosing, o'zingizni bosing. Yo, dardimni ayt, men to'yimizga kimni chaqirish kerak? Az bitta artist uchun bizlar sevgi muhabbatimiz tugab ketami? Yo, meni hozir bilyapsanmi, qanday ahvolga keltiryapsan sen? Nimaga sen bunday sen Ey, ey. Qarag'ani sen menga eshit. O'zingizni bosing. Aka- Normal gaplashing. Yo, men normal Astaroq gapiring, astaroq. taylab ketasanmi? O'lib ket. Sensiz ham baxtimni tovaman, bundan keyin ham tovaman. Yo, nima bo'lganini bilyapsizmi aka siz hozir? Nima qilyapsiz? Hozir qayerdan bilay? Kim bilan 7 kunlik gaplashyapsiz? sevgimiz tugadi bizlarning. 7 kun sevishib yurdim. Atay 7 kun. Nima farqi bor aka? 7 kun kim emasmi sizga? 1 yil bo'lsinmi, 30 yil gaplashaylikmi? Telefonni bering, qay. Man aka telefon ishlam, hozir nima deysiz? Nima vahima qilyapsiz, aka? Aka, siz kastim bir kiyib kelib meni problemamni yechaman deyapsizmi? Bu problema yechishda emas, hozir bizlar oldimizga kelib turibdi. Hop, sizni oldingizga kelib, aka, men ichimdagi dardimni o'zimga o'zim jorsam bo'ladimi hayotda? Mang. Ha, o'zizga yoring. Nima bu? Sizni kim bu? Meniki? Mang. Nima buni ushlab oldingiz siz? Ha, nima menga berasiz buni? Ha, sizga beruvdimmi? Ha. Shato suvlar eng original. Aka, siz kostyum bir kiyib olgansizda, nimaga kostyum bir kiygansiz? To'yingiz bo'lyapti. Ha, sizni nima ishingiz bor, aka? O'tirsak maylimi shu yerda? Ya o'tiring, siz hozir men gapiryapman, tushib kelyapsiz-da, menga xuddi bir orpangizni urmay ketgan bachamanmi? Yo'q, gapirsiz. Normal unaqa mashina. Ya sevgim tugab ketdi-da, tushunasizmi? Men yaxshi ko'rgan Marjon meni taylab ketdi hozir. Tushunasizmi? Hop, Bitta bizlar hozir nima qilaylik hozir? Yo'q, siz Marjoningiz taylab yo'q, ketdi. hech narsa qiling demang. Aka, unda men bilan ham borku, ochiqlanib gaplashmang. Achchiq qilmangda, ha, telefon Yo, berdingiz, men- telefon berdik sizga, to'g'rimi? Ha. Akamga nima baqiryapsiz? Yo, akangizga baqirmayapman. Aka. Aka, men unda ich kishi bo'lib turib, ne qilmangizlar, aka. Yo'lingizdan qolmang. Bizlar yaxshi Xo'p, na uryapsiz aka meni? Voh. Urmang aka, nimaga uryapsiz Aka, hozir? sog'liq joyidami? Yana uryapti-ku. Yo, u Erkak bo'laylik, ozgina erkak bo'laylik. nima degansiz aka men? Erkak bo'laylik ozgina. Yo, sizlar ich kishida men ichovingizga gap topib berolmayman hozir bu Bo'ldi, yerda. Yo, xo'p. o'zimiz gaplashamiz, yuring aka. Bo'ldi, ketdik. Yo, aka, nimani gaplashasiz? Ha, nima hozir vahima qilyapsiz? Yo, men aka bilan ham gaplashyapman. Aka, meni uryapsizlar, ichovlaringiz. Nimaga meni to'xtatib rozbor qilyapsizlar hozir? Yo'q lekin aka. Ichovlaringiz meni rozbor qilyapsizlar hozir aka. O'zlaringiz gaplashing. Yo, men hech kim bilan gaplashaman. Nima to'xtatdingizlar meni hozir? Bo'ldi, gap. Aka, sizni hech kim to'xtatgani yo'q. Oq yo'l mana. Bu yoqdan kelyapmiz, bu yoqdan kelyapmiz. Yo, mayli, hozir men ich kishi to'xtatib gaplashyapsizlar-ku. Bu aytyapti, nima deyapti? Siz kelyapsizlar, men yelkam yana uryapsiz aka. Uzr, aka. Ya kimsiz? Yo'lingizdan Siz qolmang. kimsiz o'zi aka? Kim kerak aka sizga? Ya siz kostyum shim kiyib olgansiz. Uylanyapsizmi desam, mana deb bir aytmayapsiz. San'atkorman, to'ydan qaytyapmiz aka. Siz ham artistmi? Hı. Hamma joyda artist bosib ketdi. Miji artist, suxi artist, g'oni artist, Sulaymon artist, hamma joyda artist. Nima qo'shig'ingiz bor, aka, sizning? Bor qo'shiqlar. Jonli qo'shig'ingiz bormi? Ha, bor. Kibrmisiz, kibrmasmisiz? Yo'q, kibr emas. Bir og'iz aytib qo'ying, jonli qo'shig'ingiz kibr bo'lsangiz. Endi qo'shiq aytishda ham, aka, joyi bor. Endi bu yerda hozir qo'shiq aytadigan joy emas, aka. Hop, Biz xizmatdan qaytyapmiz hozir. Hop. Uzoq yo'ldan kelyapmiz. Hop. Charchagan. Kibringiz bor ekanda, aka. Yo'q. San'at yo'liga kirgan odamda kibr bo'lmashi kerak. Kibrni любой joyda itarib berish kerak. Kibringiz yo'qolgan kuni siz o'sasiz. Kibr bormi, o'smaydi. To'ppa to'g'ri. Hali Umar Qassob kibrli bo'ldi, qo'ylar so'ymay, go'sht sotmay qo'ydi. Kibrni sindirolmabdi. Sizda ham kibr bor ekan, bitta qo'shiq aytib berolmaysiz, artistman deyapsiz tagini. Endi joyi bor. Ya siz nimaga aralashyapsiz, aka? Siz birovlar problemasiga aralashib ketmoqchimisiz shunday? Aralashmoqchimisiz siz, aka? Uchalangiz aralashib ketasiz. Men akam bilan ham gaplashyapman. Akam artist ekan, men qo'shig'ini eshitganman. To'g'rimi? Gulbadam, hey degan qo'shiqlarni siz aytganmi? Yo'q. Jang aytdim dedingiz-ku. Aka, adashyapsiz. Kayfingiz bo'lsa, uyga borib dam oling. Nima, men алкаш ga o'xshab ko'ryapmanmi, aka, ko'zingizga? Алкаш manmi? Kayfim Hozir- Hozir o'xshayapsiz-da mana hozir. Aka, sog' odam. Ya nimaga meni olib o'tiribsiz hozir? Ushlab olib o'tiribsiz Yo'q, siz meni. nimaga mendan telefonni so'radingizda, hozir qizingiz bilan janjal qilib Aka, bizlarga Tulponni nimaga nimaga bizlardan alamingizni olyapsiz hozir? Tulpon problemasi nima kerak? Nimaga meni olib o'tiribsiz? Nimaga alam bizlardan olyapsiz? Men Qizingiz bilan ajrashgan bo'lsangiz. Men alam olganimcha, men ketay, meni nimaga ushlab o'tiribsiz? Boring, ketavering, bizlar Oq yo'l, aka. charchaganmiz. Uzr. Nimaga menga oq yo'l tilayapsiz? Siz kimsiz menga, aka? Aka, boring, iltimos. Charchagan yoqmayapti bu gaplaringiz bizga. Iltimos, aka. Na, aka, meni unday tartalayapsiz. Odam yerdan chiqqan qo'ziqorinmanmi men sizlarga? Aka, qarang, betlarini unga virus kelashyapti. Aka, Ne yaxshi qilib? qoladi. Nimaga unday Shunda qilasiz? sizga gap bor. Yo, Ko'ring. mana ushlang, aka. Keyin gap bor Men sizga. uradi bu.